Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dajesti. Toshkent shahrida Ichki ishlar vazirligi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashga qaratilgan o'quv mashg'ulotlari olib borilmoqda. Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan post patrul xizmati saf bo'limlari xodimlariga ma'muriy huquqbuzarliklarni rasmiylashtirish tartibi bo'yicha o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Samarqand viloyatida ichki ishlar organlari xodimlariga maxsus vositalardan foydalanish bo'yicha o'quv seminari tashkil etildi. Navoiy viloyati ichki ishlar vazirligi akademik litseyida O'zbekiston 2030 strategiyasi targ'ibotiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Namangan viloyatida yoshlar o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha viloyat kubogi o'tkazildi. Xorazm viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan huquqbuzarliklar profilaktikasiga oid targ'ibot tadbirlari olib borildi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.